Şu kullarda Respublika Olimpiya Zahirleri Kolejinin suzuş havzasında suzuş boyunca Özbekistan erkekler terma jamoası oku maşgulatı yığını otkazmaqta. Terma jamoa baş murabbiyi Dmitri Tsutskaryov, ushbu yığınge Vladislav Mustafin, Xurshid Tursunov, Eldor Usmonov, Azamat Boysaidov, Mikhail Klishko va Asadbek Abdumalikov kabi mamlakat chempionati hamda xalqaro musobaqalarda g'olib va sovrindor bo'lgan bir qator sportchilarni jalb etgan. Mazkur yig'inni tashkil etishdan ko'zlangan asosiy maqsad 2022-yilgi mavsum davomida nufuzli xalqaro musobaqalarga terma jamoa a'zolarini har tomonlama puxta tayyorlashdan iboratdir. Bo'lajak musobaqalarga munosib tayyorgarlik ko'rishimiz uchun zarur barcha sharoitlar yaratib berilgan. Ma'lumki, joriy yilda ham ko'plab nufuzli musobaqalarda ishtirok etamiz. Ular orasida eng yirik musobaqa bu shubhasiz sentyabr oyida Xitoyda o'tadigan yozgi Osiyo o'yinlaridir. Maqsadimiz barcha musobaqalarda O'zbekiston sharafini munosib himoya qilib, ko'plab medallarni qo'lga kiritish. Poytaxtimizda tashkil etilgan mazkur o'quv mashg'ulot yig'ini 15-fevralga qadar davom etadi.